Mana avratni berkitishlikka sabab bo'ladi dedik. Bu kiyim-kechakda ziynat bo'ladi dedik. Avrat deganda o'zi nimani tushunamiz? Bugungi kunda dolzarb mavzuga aylandi. Avrat so'zi arabcha bo'lib, insonni qadri. Shu mana shu kalimalarni yaxshi tushunib, shuni oilamizga yetkizaylik azizlar. Aynasi ayollarimizga yetkizaylik. Quloqlarimizni bir tomonni bekitib turaylik iloji bo'lsa mana shu so'zlarda. Kirib chiqib ketib qolmasin. Chunki bugungi kunda mana bahor kelishi bilan sezilib qoladi. Gap qatga ketayotganini bilyapmiz. Mana shuni yetkizaylik ayollarimizga, qizlarimizga, ahllarimizga yetkizaylikki, avrat so'zi arabcha bo'lib, inson o'z qadri va hayosini asrab qolish uchun badanini berkitadigan a'zolarini anglatadi deyapti. Inson tanasini ko'zdan yashirilishi va namozda yopiq turishi farz qilingan. Ko'rsatish va qarash harom qismi avratdir. Mana endi aytayapti. Inson agar avratini ochib oladigan bo'lsa, o'zini qadrini ham yo'qotadi, hayosini ham yo'qotadi. Ayniqsa bugungi kunda quyida yana buni batafsil tushuntiramiz. Ana endi inson o'zini Alloh taolo harom qilib qo'ygan qarash lozim bo'lmagan joylar bor. Ana o'shalarni avrat deb tushunamiz. Erkak kishiniki demak, qayerdan qayergacha, ayolniki qayerdan qayergacha buni hozir tushuntirib o'tamiz. Demak, inson qarasaki avratiga harommi? Ana o'sha joy avrat hisoblanadi. Jahiliyat davrida odamlar havoyu nafsiga berilib, ular kiyinish madaniyatini ham bilmagan, havo nafsi nimaga buyursa, shunday kiyinishurgan. Hattoki islomdan oldin o'sha Ka'ba turgan bo'lgan, shuni yalang'och holatda tavof qilishardi. Ayoli ham, erkagi ham. Mana shunday badxulqli bo'lgan. Mana shunday avrat nimaligini bilmagan, lekin islom nozil bo'lishligi bilan barchasi barham topdi. İslam kelib mana shuni masalasini tartibga solib qo'ydi. Inson endi ehtiromi va jamoatchilik odobiga zid bo'lgan liboslardan qaytardi. Odobga to'g'ri kelmayaptimi? Insonda o'zini hurmatiga to'g'ri kelmayaptimi? Jamoatchilik odobiga zid bo'lyaptimi? Mana shularni ham islom qaytarib qo'ydi. Shu bilan birga kiyinishni mana madaniyatiga rioya qilishga chaqiradi islom dini. Madaniyat bu. Islom dini ko'rsatmasiga ko'ra ayol qizlar balog'atga yetganlardan keyin begona nomahram erkaklardan to'sish uchun o'z avrat a'zolarini berkitib yurishlariga buyurilgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Va qullil mu'minati yaghzuzna min absarihinna va yahfazna furujahunna va la yubdina زينتهن إلا ما ظهر منها وليزربن بخمرهن على جيوبهن الله تعالى نما دیدی مؤمنلرگه هم مؤمنلرگه هم ایتین کوزلرنی نامحرم ارکیکلردن قویو توتسینلر و عورتلرنی زنادن ساقلاسینلر شونینگدیگ عادتده کورینیب turadiganidan boshqa ziynatlarini ko'rsatmasinlar va rumollarini ko'kraklari uzra tushirib yursinlar, olsinlar deydi Alloh taolo. Endi mana shu bizlarga kerak oyat ekan. Mana nomahram erkakda oldida o'zi ayolda turishligi o'zi aslida to'g'ri kelmaydi. Nazarini pastga qilsin deydi shariatimiz. Xo'p, endi mana shuni oldida avratlarini zinodan saqlasinlar deyapti. Buni agar keyroq tushuntiradigan bo'lsangiz, azizlar, batta turishlik bilan zino qilib qo'ymaydi ayol kishi. Lekin badani ochiqmi, avrati ochiqmi, erkak kishiga nazar solyaptimi, demak o'sha zino bo'ladi. Biz o'ylamaylik, zino faqat ko'rpa to'shida yotishlikda, o'sha ijro qilishlikda bo'lmaydi. Zinodan saqlasinlar, begona erkak nazar tashlamasin, bu zino deyapti Alloh taolo. Opa singillarimiz bor, onalarimiz bor, ayollarimiz bor, shularga yetkizaylik azizlar. Mana bahor keldi. Mana kunlar isib ketdi. Afsuski bugungi kunda mana shu yurtimizda mana keng tushuntirib beryapti, qaranglar deyapti.
Mana hatto dünyavi rahbariyatlar ham aytayapti, bu o'zimizni milliyligimizga mos ravishda kiyinsin qizlarimiz, ayollarimiz deyapti. Nima uchun endi rahbariyat dünyavi qonun qoida bugungilik kunda to'g'ri turib, to'g'ri kiyinsin, bizning mentalitetimizga to'g'ri kelgan liboslarni kiysin desa-yu, islom kishisi bo'lib turib shu tomoniga ham amal qilmasin. Islomiy tomonga-ku mutlaqo amal qilmay qo'ydi erta kunda. Ayollarimizni yarim yalang'och qilib ko'chaga chiqarib qo'yapmiz-da. Yo mana shu yerda qishloqda boshqa qishloqdan kelib yurishibmi shatta o'shna holatda kiyinishib. Demak, avratini ochib yurgan ayol demak bu ochiq-oydin mana zino deyilmayapti. Mana ko'z zinosi, ovoz zinosi, quloq zinosi mana shular zinoga kiradi. Begona ayol bilan ko'rishsa, gaplashsa, avratiga qarasa bu og'ir masala. Bunga to'g'ri yondashaylik birodarlar. Ziynatlarini ko'rsatmasin deyapti. Mana endi ko'rinib turadiganidan boshqa ziynatlarini ko'rsatmasinlar va ro'mollarini ko'kraklari uzra tushirib olsinlar deyapti Alloh taolo. Ushbu oyat karimada mana ko'rinib turadiganidan boshqa ziynatlari deyilganda jumhur ulamolarimiz aytishgan ekanki, mana shu ikki qo'lini, kafti va yuzi avrat hisoblanmaydi deganlar. Ayol kishini mana shu kafti va yuzi qolgan joyi avrat. Endi ko'zimizni oldiga keltiraylik. Bugungi kunda ayollarimiz qanaqa kiyinyapti-yu, qizlarimiz qanaqa kiyinyapti, kelinlarimizga qanaqa o'g'illarimiz usti boshlarda xarid qilib beryapti? Bir nazorat qilib qo'yaylik azizlar. Avratga qarashli zino deyapti Alloh taolo. Biz zinokor qilib qo'ymaylik qizlarimizni, ayollarimizni, kelinlarimizni, mana xotin xalajlarimizni. Aslida bu og'ir gap. Demak, o'zini yo'nalishi bor har bir narsani. Shuning uchun boshida aytib o'tdikki, inson ichki va tashqi olamini bir xil qilib olsin. Ichki olami endi haydishyapti-da bular, "Voy, chiroyli kiyimsa, hammaya toza bo'lsa bo'ldi-da" deyapti. Yo'q. Uni agar qalbi toza bo'lganda edi, tashqi olamini ham chiroyli holatga keltirib olardi.